Oling, xo'jayin, ey, питание ni zo'r qilasiz. Sportsmenlar ham bunaqa питание qila olmaydi. Hamma narsani qo'shib yeyverasiz. Endi nafsingiz ham yomonda sizni, xo'jayin. Bir oylik hisobot qani? Kecha topshirdimi, xo'jayin? Xato hammasi. Bir oydan beri yaxshilamayapsan. Boshqa ish topar o'zingga. Xo'jayin, man tilim qursin, noto'g'ri gapirib. Mana shu tilimni stolga qo'yaman. Mushtlab urib jingalak qilib qo'yaman, xo'jayin, kechiring meni. Yomon hazilkashsan. San kelsang, zerikib qolamiz. Qol, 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 bo'p, bo'p, qol, qol. Hisobotlarchi, xo'jayin? Ha, bir varaq qog'oz turadi, san baribir do'ndirver, ya, men o'zim hal qilaman. Ol, ol. Yomonda bu. Xo'jayin, ajratilgan mablag'ga stadionni qurib bitkazdik. Mana tappa tayyor. Yaxshi, yaxshi. Bitta turtishib yubordi ekan. Tur, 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 tur. Golmi, gol emasmi? Gol, xo'jayin. San kelajakda ko'rasan. Ket, Qani? xo'jayin. Qani? Gol, xo'jayin. Qaysi golga o'xshar? Ronaldo. Yo, yo, Roberto Carlosni burrat tepgani, birga bir bo'ldi. Man futbolni tushunmayman, xo'jayin. Yana bitta tepinchi, ber to'pni. Orqamasa tepib Bo'ldi. Mana, xo'jayin. Tepi. Tepi. Gol bo'lmadi. Gol, xo'jayin, gol. Bor emas varata. Mana turgan hammasi bor-ku. Shu varata. O'zi ham 9 gol urdi, xo'jayin. Gap yo'q, xo'jayin.